Rahmatullayev Abbos. Rustam Ablaqulov. Bo'yi 1.83, Termiz shahar, ichki ishlar MON sportchisi. Sport yo'nalishi qo'l jangi va tay boks, sport staji 17 yil. Tay boks bo'yicha O'zbekiston chempionati va jahon chempioni, qo'l jangi bo'yicha O'zbekiston chempioni. Trener Xolyorov Abbos va Toshboyev Husan. Qizil burchakda jang qiladi Rahmatullayev Abbos. Geldi geldi. Geldi. Ushbu jangda g'olib deb, nokaut bilan g'olib deb topilgan qizil burchakdagi Rahmatullayev